Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana keyingi g'oliblarimiz Xorazm, Xiva, Bog'ot. Gazabloglar ham bor. Mana bizda originallari, g'oliblari. Mana yotma g'olib deysizlarmi? Bugun sal betartib edi. Oldindan uzr so'raymiz. Va esdan chiqmadi, qarang. Газоблок da мешалка si, ikkita qolipi, bitta резка si bo'ladi. Mana bir tonnalik suv ishlab bilaman. Bu tarafda komplekt qolip qo'yib qo'yamiz. Ancha qoliplar bugungi sezon boshlandi. Mana kimga kerak bo'lsa 40, 50, 20 qoliplarimiz ham bor заказ ga. Mana bu turbali qoliplar. Mana обычный qoliplarimiz ham bor. Mana yevro qoliplarimiz ham bor. Hamma yo'q bor bonusida. Shu ekranda aytilgandek. YouTube'da ham kanalimiz bor. Mana yotma qoliplar zaxirada, mana порошок larimiz, mana har xil qoliplardan bor. Alyuminiy pudrasigacha bor kerak bo'lsa, kimga qanaqa nima kerak bo'lsa, qoliplarni перегрузка ekranda nomerlarga bemalol 24 soat telefon qilaverasizlar.